أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله تعالى هم سنة على رسول پیغمبر مز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم در صلوات له سلام الله عليه آشکارانه است بیزه خصوصیت سوال بوده الله تعالى قادر خیانت تخت بود که تامس آشکارانه است بیزه و الله تعالى نسب لام بزیه بیاریم جدا کت بر نیمته مشنده نرسه ishi nima oshqozon osti bezi qayerda qanaqa qanday vazifalari xususida ozgina to'xtab o'tib ketamiz oshqozon osti bezi qisqasi kattagina bo'lib chaqaloqni boshidek bu shunday vazifa bajaradiki u siz bilan bizni organizmimizda hujayralarni joy-joyiga olib ilitib berishlik uchun mikroorganizm ishlab chiqarib beradigan nima desak bo'ladi bir Alloh taoloning bergan juda katta bir ne'mat hisoblanadi. Bu oshqozon osti bezi mana ovqat hazm qisqasi mana aytib o'tib ketganmiz to'rtta narsa. Xo'sh, o'shini hazm masalalarida ishtaha bo'ladigan bo'lsa, birinchisi, ikkinchisi saqlashlik bo'ladigan bo'lsa, uchinchisi hazm, to'rtinchisi chiqarishlik. Bu Alloh taoloning qudrat qo'li bilan bizning organizmimizda ishlaydigan holatlarimiz, mexanizmlarimiz. Buni qarangki, shu to'rtala narsani hazm deganini asosini oshqozon osti bezi tashkil qiladi. Bu yerda shunday narsaki, oshqozon osti bezida hujayralar mana yedik, quvvatlandik. Bularni o'zini o'rniga olib beradigan, oshqozonda ovqatni parchalab beradigan, hazmda chiroyli holatlarda jigarga so'rilishligiga tayyor ozuqa qilib beradigan bu nimamiz oshqozon osti bezi hisoblanadi. Buni vazifasi inson organizmida nomer 1 hisoblanadi. Bunga hech qanaqangi tashqi holatdan nima deymiz? O'zgartirish, unga burun tiqishlik, undagi holatlarni nima desak bo'ladi? Joy-joyga kelgizdiraman. Oshqozon osti bezini operatsiya yo'li deylik, yo bo'lmasa biopsiyalar, oshqozon osti beziga teginishlik. Bu narsalar nihoyatda qattiq holatlarda qaytariladi. Nimaga deganda, oshqozon osti bezida mikroorganizmlarni Alloh taolaning qudrat qo'li bilan ishlab chiqariladigan joy bo'lganligi uchun mana aytamiz. Asab sistemasidan mastanoylar deydigan bo'lsa, asab sistemasidan tok boshqaruvi qon sistemasidan ta'minot boshqaruvi bo'ladigan bo'lsa, o'sha narsalarni butun sistemamizda o'zini o'rniga olib beradigan oshqozon osti bezi bo'ladi. Oshqozon osti bezini faoliyat funksiyasi inson organizmi uchun nihoyatda bir yuksak, yuqori darajada. Shuning uchun mana yedik. Shirinlik yedik qancha? Desak, masalan, 100 gram shirinlik iste'mol qildik. Uni ko'p misol keltirganmiz, 10 grami qonga qo'shilib hujayralarga borishli kerak. 90 grami nima bo'ladi desa, 90 gramini shira yeydigan meddalarimiz yeb o'tkazib yuboradi. Tushuntirdimmi? Shira yeydigan meddalar 90 gramni yeb o'tkazib yuboradi. 10 grami qonga qo'shildi. Xo'sh, endi 10 grami qonga qo'shilgan bo'lsa, xo'sh, bosh miya qanchasi siz bilan bizda organizmimizga kerak? Qancha naryad berildi? Ya'ni bosh miyaga qaysi
organizm shiraga, shirinlikka qancha naryad berdi, uni juda yaxshi bilganligi uchun bosh miya keragini qabul qildi, qolganini meddalar o'tkazib yubordi. Endi xo'sh, qaysi organizmga bu quvvatdan qancha kerak? Masalan, oddiy o'riyapmiz, hozir o'riydi sezoni. O'ri iste'moli ketyapti, undagi shirinlik, shira moddalari, hammasini organizm qayerga qaysindan? Undan masalan yurakka quvvat deymiz. A, u ham shiradan bo'lamsa, yo'q, u shiradan olmaydi. Tushuntirdimmi? O'rida Alloh taolo siz bilan bizga bergan nihoyatda bir katta ne'mat bor. O'zaligi sertsa deb qolib, haligi yurakni rasmi urib turgan, bir narsalar kamalaylar qilib qo'yadi-yu. U nima? O'zi shunaqa haligi yurakmisa yo'q. U nima desa, uzuru, haligi nima deymiz? Sevishganlar kuni deb turib, insonni yolong'och ayolni bitta oyog'ini osiltirib turgan arqa sistemasini olib qo'ygan holat. U juda uyatsiz narsa. Uni sersa deb, Alloh deb ag'ida yozib, bag'ida yozib, yopishtirib chiqarishlarimiz uyat hisoblanadi. O'zi yurak nimaga o'xshaydi deydigan bo'lsangiz, yurak o'zi aslida o'rik qoqi bor-ku, o'rikka o'xshaydi. Tushuntirdimmi? O'rikka o'xshaydi, o'zi asl o'rikka o'xshaydi. Quvvat masalalari ham o'rikdan nihoyatda katta quvvat olinadi. Aytganimiz yurak, buyraklar kasal bo'lmaydigan materialdan. Endi olayotgan holatlari Dice tashqariga olib chiqib turasiz endi opajon. Bo'ldimi qizim opajonda? Endi shira masalalariga o'riydi ichidan oladigan shirasini og'izga borishiga berdigi mana his bezlari deymiz. His bezlari butun sistemamizni elchilari shetda turibdi. Xo'sh, ichak o'zini ta'minotiga qancha kerak? Ha? Yurakka, buyrakka, qonga qon tomir tozalashlarga, miya sistemasi, ko'z, yosh, so'lak bezlari hammasiga bundan qancha mahsulot olinadi. Hammasi hisob, hatto oshqozon osti bezi o'zi ham beradi unga-da. Masalan, bitta o'riydi yedingiz, uq deysiz-u, yana yeysiz, ish boshlanadi. To'g'rimi? Yana ish boshlanadi. Xo'sh, nimani evaziga ish boshlanadi desa, elchilarimiz bu yerda turibdi-yu, bizga aytadiki, bizga shuncha kerak dedi. Bizga shuncha kerak, bizga shuncha kerak, bizga shuncha kerak. Xo'sh, o'shunday holatlari bo'ldimi? O'shunday holatlar bo'lsa, shunaqangi bir holatda bo'laylikki, shunaqangi bir holatlardamizki, shunaqangi bir holatlarimizdamizki, hamma sistema o'ziga kerakli narsalarni, ozuqalarni, kerak zakasini qildi. Qilgandan keyin bitta o'rikni og'zingizga soldingiz, qolganini patir-patir yeyishni boshladingiz. Mazasi holati. Uzuru hozirgi kunda juda mazali bo'lmasa ham, haligidan hech bo'lmasa 5-10 deb qo'yasiz. Nimaga deyiladigan bo'lsa, undagi organizmimiz talab qilib turgan narsalar sero o'ridada. O'shuning uchun iste'mol masalasini ko'proq qo'yasiz. Bir tini, kerak bo'lsa bitta idishchadagini darrov yuvib turib yeb qo'yasiz. Xo'sh, endi o'shinga zakas ketdimi? Bosh miya qancha zakas bo'lsa, qarangki, Alloh taolo asl inson to'g'risida tafakkur qilishli inson, inson hayot koinot, avvalgi vujud keyingi hayot to'g'risida fikr berishlikda haqiqatan hojat aytmasa, ikki marta inson deyilgani nimasi? Odam o'zi to'g'risida fikrlab ko'rsin-a. Bosh miya kerakli hisobda oldi. Kerakli hisobda oldi i o'sha narsani naryatni oldi. Masalan, aytganimizdek, mana burka kerak bo'ladigan bo'lsa, burka sexiga zakas bo'ladi. Bitta laryok kichkinagina do'koncha 100 ta sotaman dedi. Kattarog'i 300 ta, 200 ta, 250 ta hammasi o'zining zakasini beradi darvoda, burka zo'r ekan. Xuddi o'shunga o'xshagandek, sistemamiz qaysindan qanaqa ash quvvatlardi. Zakas qildimi miyaga? Bo'ldi. Shun bilan ish boshqachasiga ketdi. O'ridan ko'proq iste'mol qildingiz. Endi o'sha narsa siz bilan bizning organizmimizda talabida yo'q bo'ladigan bo'lsa, masalan, zararli narsa yo uni
foydali joyi yo'q bo'ladigan bo'lsa, nima deydi? Bosh miya tupurvor deydi. Zakasi yo'q, og'ziga kirdi, his bezlar talab qilmadi. Tupurvor deydi, darrov tupurvoradi. Bitta ham yilmaydi. Lasalara buni. Nima desa, bu miyalarimizni soxot deydi. Tinnig'ishlashligi butun sistemamiz elchilari hislarimizni nihoyatda bir tinnig'ishlashligidan dalolat. Tushuntirdimmi? Endi xo'p, o'sha narsalar o'ridan ashuncha bitta kattagina likopni iste'mol qilib qo'ydingiz. Endi nima bo'ladi deyladigan bo'lsa, endi o'shinga nisbatlab oshqozon osti bezi so'lagini chiqarib beradi. Tushuntirdimmi? O'ziga kerakli o'ridan olyapti. Kim undan tashqari, undagi shira. Shira degani o'zi quvvat degani. Tushuntirdimmi? Quvvat. Organizmimiz baquvvat bo'lishligi uchun shirinlik ham yeb turishligimiz kerak bo'ladi o'zi aslida. Endi shira quvvat. Nima qiladi deyladigan bo'lsa, oshqozon osti bezi olgan butun sistema, miya olgan zakasga qarab turib, zakasga qarab yo'q urdida. Shuncha zakasni oldi, oshqozon osti beziga buyruq qildi bosh miya. Shuncha ishlab chiqarib berasan dedi. Haliga narsani ishlab chiqaryapti. Hujayralarda har bittasini bitta mikroorganizm olib turib, obori hujayraga joylayapti. Tushuntirdimmi? Oddiy qo'limizni manaqa qanchaga kerak? Nima? Qancha modda kerak ashindanda yegan o'rigimizdan. O'sha narsani zakas qildimi? Masalan, 100 mingta mikroorganizm olib turib, mana joylarga joylagani quvvatlab ketdi. Va bularga baquvvat ekanmi deymiz? Ha, buni olib qaralganda. Bu yoqqa ham qancha? 150 mingtadir ketyapti. Butun sistemamizga millionlagan mikroorganizmlar oshqozon osti bezidan ajralib turib, har bittasi bittadan hujayrani, ya'ni quvvatni, ya'ni qand moddani olib turib, kirib ketadi. Tushuntirdimmi? Qand moddani olib, kirib ketyapti. Kirib ketyapti, oborib joyiga joylayapti. Qarang, endi u yerdagi obrabotka bo'lgan nima bo'lyapti desa, mana o'zimiz hozir elementi tugasa, olib tashlaymiz. Nima bo'ladi? Yangisini qo'yamiz. Yangi bo'lgandan keyin eskisi joy beryapti. Organizm tozalanyapti. Bu juda nozik gap gapirilyapti hozir. Rasa diqqat bilan o'tirilmasa bo'lmaydi. Endi eskilari nima bo'ladi deydigan bo'lsa, eskilari ketdi, bena haydarildi. Haydarilib turib borib, obrabotka bo'lib turib, u yerdagi bo'lmaydigan bir holatlari hammasi o'tib ketyapti. Qaqib o'tib ketyapti desa, sidik o'tib ketyapti. Quvuq sidik bo'lib tushib ketyapti. Qolganlari deyiladigan bo'lsa, qolganlari yana tozalangandan keyin buyrak. Buyrak shunaqangi joyki, shuning uchun buyrakni davolamaylar deymiz. Buyrakni davolashlik. Shunaqangi narsaki, nojoiz narsa. Mumkin emas. Ukol, dori, boshqa. Chunki etda o'zi zaharni oladigan joy, u zaharni kesadigan antizaharlari yo'q. Buyrakni davolayman degan odam davolaydi. Nima bo'ladi desa, etda kista bo'ladi. Keyin haligi joyda analiz olish bilan rakaylanib ketaveradi haligi narsalar. Tushuntirdimmi? Asha noto'g'ri bu hissimizdan tashqari tortilgan har bitta yo ukol bilan kirgan narsalarimiz bizning organizmimizga zarar bo'ladi. Tushuntirdimmi? Bosh miya tinni qilib ishni olib boradi. Zakaslar og'izga kirgan narsa ko'z his qildingiz. Bu ta'minotga qarab ketilinyaptimi? Har bittasiga o'zini o'rnida oladi. Kerak emasmi? Olinmaydi. O'sha zahoti to'xtatiladi. Tasha tupurvor deydi. Tupurvor og'zingni chayqavaran deb qo'yadi. Yo'q, suv ber deydi, darrov og'zini chayqavaradi. Qani, bu nimaga? Sa bosh miya buyuryapti. Organizmga kerak emas. Nima edi? O'riydi, shuni o'riydi yeganingizdan keyin og'zingni chayqavordim, deyapti. Yana ye, deyapti. Yana ol, deyapti. Ko'rasizlarmi? Bu ta'minot masalalari inson to'g'risida tafakkur qilgan odam iymon keltirmasdan iloji yo'q. Endi bu yerda mana ketyapti oshqozon osti bezi. Chiroyli holatda bosh miya qancha zakas qilgan bo'lsa, ashinchalishdan chaqaloqni miyasi deyapmiz. Kattagina. Tushuntirdimmi? U shunaqangi bir narsaki, oshqozon osti beziga tiq tekkizib, qo'l tekkizib, uni hech qachon eplamaymiz. Ali, rivoyatlar yuradi, yurib paytlarga. Bitta xommon bor ekan, bitta sham bilan isirgan. Sham bilan isirgan. Sen nima qildi keyin? Yillar o'tib, biz xuddi shuni buzamiz, qanday biz hammasini g'ishlarni ya'ni joyiga qo'yamiz. Siri nimadaligini ko'rib olaylik deb
buzgandan keyin qaytib o'sha holatiga keltirilmagan ekan. Tushuntirildimi? Bitta sham bilan yonadigan holatda, isiydigan holatda. Oshqozon osti bezi xuddi shunaqa narsa. Buni Alloh taolo siz bilan biz uchun juda katta bir ne'mat qilib bergan oshqozon osti bezini. Tushuntirildimi? Tiq tekizishlik, oshqozon osti beziga burun suqishliklarimiz juda noto'g'ri. Davolash usubiyatlari. Ash-Shafiyu kim? Alloh taolo. Azzol kim? Alloh taolo. Yunus alayhissalom baliq qonida aytgan duosi bor. Panodoti zulmati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Alloh taolodan o'zga iloh yo'q. O'zimga o'zim zolimlardan bo'ldim deb. Biz o'zimizni noto'g'ri iste'mollarimiz, noto'g'ri harakatlarimiz, qamadigan narsalarni qilishligimiz bilan biz oshqozon osti bezini kasal qilyapmiz. O'zimiz o'sha narsani buzilish holatiga kelishligiga o'zimiz sabab bo'lyapmiz. Xuddi Yunus alayhissalom baliq qonida aytgan duodek. Endi xo'sh Azzor Alloh taolo o'zimizni aybimiz bilan berdi. Ha? Aybimiz bilan kasallikni berdi. Xo'sh, endi Ash-Shafiyo. Endi shifoga kimga yondashamiz? Jinkashma-jinkash yuramizmi? Yo hashayxshaga yuguramizmi? Yo doktorga yuguramizmi? Yuguramizmi degan joylarim hozirgi kunda yuguradigan joylarimiz. Tushuntirildimi? Hammasi shunga yuguradi. Ash-Shafiyo sayd otashnaqa xolosda deb bayadi. Bor doktorga deydi. Ash-Shafiyo kimsiz? Ha endi xudoning bitta ismida u-ya. Bor tabibga, bor hashayxshaga. Qanday bo'lmasa qanday bo'ladi deydi. Bu yemasa, buni iste'mol qilmasa qattiq yaxshi bo'ladi deydi. Ateist. Ateizm yo'q bo'lgani bilan ateizm mabdasi hozir siz bilan bizni miyamizni egallab olgan. Tushuntirildimi? Ateizm mabdasi nimasi? Ularning mabdasi manba moddiyligiga qadaladi. Hamma narsa moddiylik bor bo'ladi. Shu ta'sir holat. Hamma narsa moddiyligiga qadaladi. Lekin mana necha yil bo'ldi? 90-chi yil bo'lganmi? 90-91-chi yil. Sotsializm bizda ketgani bilan mabdasi hozirgi kunda 33 yildan beri g'oyatda bir go'zal holatlarda ular o'zini nazdida yahudlarda chiroyli holatlarda ishlatib yotishibdi. Hatto ukolasan, yaxshi bo'lasan. Bu halol haromiga qaramaydi. Halol haromiga qaramaydi. Hazmga taalluqli bo'lgan har bitta narsalarini cho'chqaning so'lagidan tayyorlashadi. Tushuntirildimi? Mezin, trizin, baloyin, battarin deganlari hammasi shu. Insulin olaman dedi. O'zi nima u? Yo'q, bu cho'chqani so'lagidan olinyapti. Oshqozon osti bezi cho'chqanikidan olinyapti. Bu Alloh harom qilgan narsa hech qachon halol bo'lmaydi. Uni davolatishga ishlatish degan harom hisoblanadi. Bilib qo'yiling, shayx hazratlarini ma'ruzasi bizning kanalda turibdi. Xuddi shu to'g'risida. Mo'minga haromdan shifo yo'q. Tushuntirildimi? Bo'laveradi. Deydigan odam mo'min emas. Tushuntirildimi? Mo'minga haromdan shifo yo'q. Alloh taolo mo'min odam uchun haloldan chiroyli holatlardan chiqardi. Haloldan shifo beryapti Alloh taolo. O'shuning uchun shu bo'pti qo'yaveray. Mu'minga haromdan shifo yo'q. Buni kanalga ham ko'p bo'lganmiz shayx hazratlarining gaplarini. Endi davolanishga bo'laveradi. Yo'q, bo'lmaydi. Tushuntirildimi? Ash-Shafiyu kim? Alloh taoloning o'zi. Shifo Alloh taoloning qo'lida. Endi oshqozon osti bezida davolanish usubiyatlari faqat vojib sunnatlardan bo'ladi xolos. To'g'ri tushunmadingiz. Tushuntirildimi? Oshqozon osti bezini davolash uslubiyatlarimiz faqat vojib sunnatlardan. Yo bo'lmasa, deydi, kissa bor shekilli. Ko'ngli aniq tashayapti. Ki analiz olamiz. Ketdi shun bilan bitta analiz, ha? Shpritsda oladimi, kesib oladimi? Endi u yerga asab sistemasidan ham berib turgan bo'lsa, keyin haliga narsarakkaylanib ketadi. Asab sistemasidan berib turmagan bo'lsa, u yerda funksional buzilish holati bo'lmagan bo'lsa, Xudoga shukr, Alloh taoloning mehribonligini qarang. Haligi narsadan kallilarning usma bo'lib ketib qolmaydi.
tushuntirdimmi? Oshqozon osti bezi nozik bo'lganligi uchun Alloh taolo shifoni ham nozik qildi, uni kasallanish darajasini ham o'ta nozik qildi. Uncha buncha holatda kasal bo'lmaydigan narsa. Tushuntirdimmi? Uncha buncha holatda kasal bo'lmaydi oshqozon osti bezi. Chiroyli, go'zal holatlarda vojib sunnatlardan foydalaniladi, organizmimiz tinib o'zini ishini qilib boraveradi. Shuning uchun oshqozon osti bezi balam o'tkazib yuboring. Oshqozon osti bezi shunaqangi bir Alloh taolo tomonidan bizga berilgan juda katta ne'mat. Shuning uchun biz bu bosh miya, asha to'rtta Alloh taoloni qudrat qo'li bilan ishlaydigan, ha? To'rtta ishtaha, tortishlik, saqlashlik, ha? Oshqozonda. Keyingisi mana hazm, to'rtinchisi chiqarishlik. Endi xo'p, bu Allohning qudrati bilan ishlaydi deb boshida aytib ketdik. Qolganlarida qanday holatlar? Qolganlari mana yurak, yer yuzini 2.5 marta aylanib chiqadigan inson organizmida uzunligi, tomirda qonni o'zini o'rnida chiroyli holatlarda hayda beradi. Uni evaziga qarangki mana yurak arteriyasimon vena tomirlari o'pkaga qonni haydab turib, o'pkadan kislorod olib turib, bu sistemani ta'minlab beryapti. Uni olib ketadiganlari ham nima deydigan bo'lsa, oshqozon osti bezidan mahsulotlari. Tushuntirdim-a? Oshqozon osti bezidan. Endi yana qarang. Yurak urishlik, vena arteriya insonga haydab tortishlikda nima bo'lyapti desa, har bitta tukni tayidan kislorod kirib ketyapti. Qarang, bu yerdan atxodni teridagi atxodni chiqarib olyapti, qonga qo'shilmaydigan chiqarib olib turib, yerdan kislorod olib kirib ketyapti. O'shuning uchun bu narsa juma kunida g'usl qilish dedimiz-ku, o'sha juma kungacha bo'lgan hamma nimalar mikroorganizmlar umri 7 kunga boradigan holatlari. 7 kunga. Shuning uchun juma kunga g'usl qilinadigan bo'lsa, sistemamiz nihoyatda bir chiroyli, pokiza, yengil bo'ladi. Umri tugadi. Endi yo'q, g'usl qilmay yuraveramasak, sasib ketamiz. Uzr, qo'pol qilib gapiraman, inson sasib ketadi. Endi aynasa hozirgi kunda sosiska yoki kalbasani urib yotishibdi. Parhez yo'q, boshqa yo'q. Bu narsa nima qilasiz? Insonni sasib ketishiga sabab bo'ladi. Tushuntirdim-a? O'shuning uchun bu sistemalarimiz nihoyatda bir go'zal holatda, mana yurak urishi bilan ashincha ishlar, ashincha mexanizmlar ishlab faoliyatini olib boraveradi. Endi Allohning qudrat qo'li bilan ishlayotgan narsa, o'sha to'rtta narsa bo'ladigan bo'lsa, hazm degan sistemamizni asos manbasida oshqozon osti bezi turadi. Tushuntirdim-a? Bu bosh miyani buyrug'i bilan bu yerdagi hislarimizni qilayotgan zakasi bilan yetta abrabotga qilib chiqarib beradi. Tushuntirdim-a? Shunday holatlarga kirib qolamiz. Kislar o'tgan. Nima bo'ladi desa, inson nafas olish boshlanadi. Nimaga desa, u yerdagi boriga. O'shunda ham bosh miya qancha qanday u yerdagi qaysi holatlardan qanday filtrlab oladi, hammasini hisob kitobini olib chiqarib beradi. Yeb ichishimizdagi holatlarda ham, yeb ichishimizda ichki holatda buzilish holatlari bo'lib qolishlikda. Shunaqangi bir holatdagi oshqozon osti bezini izolyatsiyaga oladi. Zaharlanish, zaharlanishda turlari bor. Eng og'ir zaharlanishlar oqsildan zaharlanish. Ha? Qon sistemada zaharlanish bo'lib ketdimi? Oshqozon osti bezini bosh miya izolyatsiyaga olib qo'yib turib, bu zaharlanishdan tozalashdik. O'shuning uchun aytamiz, botulizmda biz, ya'ni vojib sunnatlardan foydalangan odam 10 daqiqa vaqt, 10 minut vaqt ketadi har qanday eng og'ir holatdagi zaharlanishdan ham chiqib ketishligi. Oshqozon osti bezini izolyatsiyaga oldi. Bu sistemamiz to'liq zaharlanishda turibdi. O'lim hayotda inson mashinada turibdi. Nima bo'ladi deydigan bo'lsa, bu yerda mana yarim litr suvga 2 tosh qoshiq tasal. Qaynab ilimli bo'lganga, bittaga tayyor qildik, ikkitaga tayyor qildik, uchtaga tayyor qildik. Tayyor qildik zaharlangan, botulizm bilan zaharlangan odam, qattiq zaharlangan odam. Bitta bismillah bilan uchalasini ichadi. Ichgandan keyin ko'yni aynib tashlaydi, yurak boshi deymiz. Bu sistemalar to'g'ri tengagacha tozalanib oladi. Keyin
Nima bo'lasiz? 5 minutdan keyin yana bitta yarim litrga tayyorlab turib, yana bitta ichiladi. Butun sistemani yuvib chiqarib oladi. Tushuntirdimmi? Ya'ni bezlar, qon sistemamizdagi hammasi, hatto buyrak quvurgasi hammasini haydab chiqarib oladi. Tushuntirdimmi? Keyin oshqozon osti bez izolyatsiyasini ochib turib, yana ish davom etib ketaveradi. Har bittasi ob-havoga qarab chuchkiraveradi ko'p odam. Xuddi shunga o'xshagandek, bu burunqisiga o'xshatib qo'ygandek oshqozon osti bezimizni siz bilan biz yasharmasdik. Tushuntirdimmi? Bu o'ta nozikligiga izoh beryapman-da sizlarga. O'ta nozik. Alloh taolo shunaqangi qilib yaratib qo'ydiki oshqozon osti bezini. Bu narsani xizmat darajasi o'zini saqlashlik, ha? Bu narsalar hammasi nihoyatda bir sohatda ishlaydi. Shuning uchun bu hazm masalalarini asosiy manbasi chiqadigan joyi oshqozon osti bezidan. Shuning uchun biz oshqozon osti beziga noto'g'ri yondoshmaylik, ko'r-ko'rona harakat qilmaylik. Kimlardir gapiga kirib, internetda ko'rdim, YouTube'da ko'rdim, palonchi doktor pistoch. Bilinglar, bu tabobatni kasb qilib olishlik harom hisoblanadi. Tushuntirdimmi? Solixon domla aytibdi, ilm ikkitadir deyapti. Payg'ambar alayhisalomlarga berilgan din ilmi, ikkinchisi tib ilmi, qolgani kasb hunarga doir deyapti. Xo'sh, ilm bo'lib turib, unga qilinadigan harakatdagi ajr va savobning ziyodaligini aytib o'tib ketyapti qolganiga. Shuning uchun shunday narsaki, ilm degani nima degani deyiladigan narsa mana hozir biz beryapmiz ma'lumot. Oshqozon osti bezi. Ana doktor u debdi, mana bu debdi deb turib, ularni yo'liga ketib qolishlik emas. Tushuntirdimmi? Yo bo'lsa mana unda yozibdi, ana unda o'qib qoldim, ha desa mana oshqozon osti bezi. Yo'q. Oshqozon osti beziga kerak bo'lsa Ibn Sino ham oshcha ta'rif bermadi. Nimaga deyiladigan bo'lsa, ilohiy quvvat bilan ishlaydigan narsa vojib sunnatlardan boshqasiga o'tilmaydi buni davolashda. Tushuntirdimmi? Vojib sunnatlardan boshqasiga o'tilmaydi. U olayotgan mahsulot, holat, hammasini juda oshqozon osti bezi asosiy suv sistemasini mikroorganizm qilib beradigan katta mexanizm bo'lganligi uchun suv masalalarida ham og'zingizga oldingizmi? Nito narsami tupirvor dedi. Hatto suvni ham kerak bo'lsa tupirvorasiz. Tushuntirdimmi? Bu bosh miya oshqozon ostin bezini himoyasida ham izolyatsiyasiga ham juda katta rol o'ynab qo'ygan. O'shuning uchun u akan, bu akan, ana unday debdi, mana bunday debdi, yo bitta ochib ko'ramiz, yorib ko'ramiz, analiz qilib ko'ramiz. O'shinga qarab yo'q. Chuchvarani xom sanabdi deb shuni aytadi. Tushuntirdimmi? Oshqozon osti bezini operatsiya qilib shu paytgacha biror effekt olmagan. Tushuntirdimmi? Bu Alloh taoloning siz bilan bizga bergan juda katta ne'mati. Buni davolash qiyin bo'lsa, eng oson oshqozon osti bezini davolash. Tushuntirdimmi? Kasallikni oldini olyapmiz. Zaharlanishga qarshi. Shuni zaharlangan yillar davomida aqldan ozib qolgan holatlarda, ya'ni zaharlanish safroga emas, savdoga berdi, inson savdoyi bo'lib qoldi. Savdoyi bo'ldi. Shunaqangi miya sistemalarga zaharlanib ketdi. Lekin Alloh taolo oshqozon osti bezini sof saqlab qoladi. Tushuntirdimmi? Ovqat hazm darajasi savdoyi holatda, o'zini bilmagan holatda yashab o'tsa ham haligi inson oshqozon osti bezi to'chin ishlab boraveradi. Alloh taolo uni himoyasini nihoyatda bir go'zal qilib qo'yibdi. Uncha bunchaga kasal bo'ladigan joy emas. Chunki uni himoya qobig'i kuchli bo'lganligi uchun uncha bunchaga kasal bo'lmaydi. O'shuning uchun shunday narsaki, mana jinkashlik ularda sahobalarning ichmoqchi qilich bo'lgan. 14 asr jinkashlik to'g'risida og'iz ochilmagan, polbin jinkashlik. Bo'lsa kallasi uzilgan. Tushuntirdimmi? U chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytayapti. Sehru jodularingiz deb turib, mahvarat bilan aldashlaringiz deyapti. Aldovni bitta turi. Ya'ni kimdir angishana bilan nimadir qilib aldab qo'yibdi. Kimdir kartani nimadir tashabtirib aldab qo'yibdi. Mana unda siz yo'q chiqmay turibdi. Ular jinkashlar nima bilan? Mahorat bilan aldash.
sehr jodu deb turib, sehrli so'zi, sehrli bunday, sehrli bunday. Bu qanday deydigan bo'lsa, aytganimiz dedi. Keldi, jin bilan aloqa qilyapti, palban jingash. Nima dedi? Uydagi iplos joylari, tualet qayta, xomoma qayta, iplos joylari qaytaligini aytib bergandan keyin chiqib ketinglar ashaqqa, gapirayotganlar. Bolalarni ham chiqib ketinglar. Aytib bergandan keyin nima holat bo'ladi deyladigan bo'lsa, bunda shunday holat bo'ladiki, "Uh" dedi, "Topdi" dedi. "Topdi" dedi. Keyin shayton jinlar bebismillah uyga kiradigan bo'lsa, salomsiz bebismillah kiradigan bo'lsa, o'tda u yerda shayton billa kiradi. Keyin xotiniga aytyapti, "Belim og'riyapti, qo'lim og'riyapti, ko'zim og'riyapti." Haligini eshitib turibdi. Jinkash haligi jinkashga polbinga borgandan keyin, "Ha, desa ko'zi og'riyapti, beli og'riyapti, qo'li og'riyapti" desa, "Shetish olsa, uh topdi" dedi. Bu avliyo ekan deb turaveradi. "Uh topdi" dedi bu. Hammasini to'shdi topdi dedi. Keyin shun bilan nimadan bo'pti desa, "Amaldan" dedi. "Amal ichibsiz" dedi. "Ichirib yuboribdi sizga, yo amal qildi, yo sepibdi" desa, "Kim" desa, "Yaqinlaringiz" dedi. Ketdi shun bilan. Aytganimizdek ko'p misol keltiramiz. Qaynisinimmi dedi. Ana bilasakan-u dedi. Ana aldash ko'ryapsizlarmi? Bir-biriga bunday zanjir o'p ketyapti. Bilasakan bo'lsa, bilardim. U kelganda doim erim menga yomon muomalada bo'lib qolardi dedi. Keyin shun bilan iyog'i ketaveradi. O'limga qildi, anonga qildi, manonga qildi dedi. Odamni ahmog'ini chiqarib tashlaveradi. Bu jinkashlarda 14-asi ijmosi qilich bo'lib kelgan. Tushuntiradimi? Sahobalar ijmosi. Endi shunday narsaki, uni xalifalik yiqitilgandan keyin bulatishdi yahudiylar. Keyin jinkash deydi boshlashdi. Jinkashlarda yahudiylar shunaqa narsani olib kirdiki, yahudiy yer yuzi bo'yicha ular tarqalib ketgan edi. Nima dedi? Bizi tilimiz, holatimiz yaxshi bilganing uchun o'q deydi. Amalda eng zo'r kesadigan deydi, juxt baxsha deydi. Buni o kattalarimiz biladi, bilsanglar. Juxt baxshini amali yomon bo'lar ekan deydi. Ular shunday qilib olib kirishdimi? Qolgani yag'i baxshilarda tayyorlab berdi, o'zlari bittan o'zini oldi. Endi xalifalik ketgandan keyin u ketdi. 24-kuni 24-yili ketilgan bo'lsa, 5 yil o'tgandan keyin meditsinani tashkil qilishdi yahudiylar. 29-yili 1929-yili meditsinani tashkil qilishdi. Endi shunday holatki, bu holatlar nimalarni buzishligiga qo'lidan kelgancha harakat qilib borishardi. Keyin nima bo'ldi deydigan bo'lsa, vojib sunnat shifolatdi. Men gapiryapman-a. Uzr, 14 asr gapirilib keldi bu narsa. Bu meni gapim emas. Tushuntirildimi? Endi keyin xuddi shu gapimni boshqa narsaga aylantirish boshladi. Tabiiy. Vojib sunnat o'rniga nima esa? Tabiiy davolanish. Giyohlardan davolanish. Tabiiy shifo. Xalq tabobati degan narsalar kirgizishni boshladi. Tushuntirildimi? Kirgizishni boshlab turib, kerak bo'lsa haligi naqangi tualetga ham yaramaydigan bo'lmagiga ularga sertifikat beradigan bo'ldi. Nimaga desa, nima qilib bo'lsa ham insonlarni. Betda 3 narsa bir-biriga chambachasi bog'langan. Jinkashlik, xashayqushay, meditsina. Jinkashlik bilan xashayqushay bo'lmasa meditsinaning ishi to'xtab qoladi. Tushuntirildimi? Bu ikkalasini paddeshga qilib turadigani meditsina bo'ladi. Jinkashga boradi, hech qanaqa shifo topmaydi. Yo'q ekan deydi. Yo xashayda ichadi, hech qanday shifo topmaydi. E deydi, boraver doktorga, ular hammasi bekarchi ekan deydi. Unda nima bor? Unda narkotik bor. Og'riyotgan joy boshqa bo'lar. 7 kun oldi yo 3 kun 4 kun oldi, og'riq qoldi. Holatlar zo'r, yengil sezyapti. 1 yilda bir davolandi, 6 oy, 3 oy oxiri doim tablet ichadigan bo'ladi. Kayf qiladigan narsalar sharan harom. Meditsinaning asosi kayf qiladigan narsalarda. Tushuntiradimi? Gapim ko'p oldi, juda ko'pchilik yomon ko'rar shu gaplarim uchun. Lekin bilib qo'yaylik, ittagi qabrga kirsak hammamiz tikka turib Alloh taoloning oldida javob beramiz. Biz hozirgi holatda salomatlik masalalarini biznes qilmasak, nariqa chiqamiz. Salomatlik masalalarini biznes qilmasak, shunaqangi bir holatlarda bo'linadiki,
Shunaqangi bir holatlarda bo'linadiki salomatlik masalalarini. Butun insoniyat yengillikka chiqib ketadi. Tushuntirdimmi? 3 oyga qolmasdan 90% 80% kasallik qolmaydi. 20% yiqildi, urildi, surildilar ham, xudo xolasa Qur'on vojiblardi. Ya'ni mana gim qo'yiladi, etta bilandi. Shuni unda televideniyalarda, hamma joyda Yosin surasini qo'ysin-a. Yiqilsa farishta ko'taradi dedi eshitgansizlar-a. Yosin o'qilingan joyda yiqilgan farishta ko'taradi. Tushuntiradimmi? O'zbekiston bo'yicha hamma joyda gim qo'yilyapti. Gimni o'rniga qanday gimimiz bo'lyapti Yosin surasi. Gim hisobda qo'yilyapti. Shikast yo'q. Avariyalar yo'q, noto'g'ri nimalar yo'q. O'zoli 80-90 100%ga qarab chiqib ketyapti. Bu effekt natija darajalarida vojib sunnatlardir. Shuning uchun shular tashkil qilib turib yahudiylar hozirgi kunda hammasini haromdan ham hammasini tiqishtirib tashladi. Shariy hukmda keladi. Shariy hukmda keladi. Ikkita narsa oshlansa ham harom deb keladi. Insonning terisi, odamning terisi bilan to'ng'izning terisi. Tushuntirdimmi? Endi hozirgi kunda terisini aytyapti. Terini chamcha narsadan foydalansa bo'ladi. Otniki masalan harom bo'ladi, ot go'shtlari harom. Uni terisidan foydalansangiz, mazza qilmaysiz otnikidan. Qattiq qo'y. Men o'zim kasbda terilarni juda yaxshi tushunaman. Dadamiz rahmatlik o'sha holatlarda ham masallar bo'ladigan bo'lsa, erinmas edi. Xizmat ketsa ham ichi avr astarlariga chochib turib ko'rardi. Nimaga desa shu daraja qilganidiki to'ng'izni terisidan yupqa bo'ladi-da shunday nimasiga assisiga qo'yib qo'yardi. Haligi narsalarni olib tashab, tashlab yuborib turib, keyin tiktirib turardi. Haligi narsalarni qaytadan. Nimaga? Dada, nima uchun bu ichkarida ko'rinmaydi? Yosh bolamizda. O'g'lim, to'ng'izni terisi, odamning terisi oshlansa ham harom derdi. Oshlansa ham. Hozir nima deyapti? Doktor bo'lib qolgan, islomshunos bo'lib qolganlarimiz halol deyapti. Halol hech qachon bo'lmaydi. U boshqa narsadan boshqa narsaga aylandi deyapti. Odamniki bilan to'ng'izniki aylansa ham harom bo'ladi. Uzr. Tushuntirdimmi? Hozirgi kunda nima? Fransiya, duhiylar, boshqa bo'laylar uzoq muddat turar ekan deydi. Uzoq muddat turmay o'lsin. Yerda o'li yoqiladi-yu. Erkak kishini avratidan oladigan. Odamni hidi bitta joyda undan so'ng o'tirib qoladi, bilasizlar. Xuddi shunaqangi holatda olib turib duhiylarga qo'shishadigan bo'lishdi. Shu daraja ifloslik darajasiga chiqib ketildi. O'shuning uchun bizkilar, "O, deydi, uzoq turar ekan. Uzoq turadigandan qo'rq." Endi shahidniki bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo qiyomatgacha kerak bo'lsa hidini chiqarib qo'yadi. Undan hid faqat mushtik keladi. Ulardan boshqacha bir hid. Ma'lum bir paytdan keyin hid yana ham boshqachalanadi. Haliga uzoq turadigan duhiyniki. Tilisizni g'alati bo'lib ketasiz haligiga. Qarang, bu nima desa, kimikatiga odamni tanasini nabrobotga beradigan holatlari ham bor ekan vallohi. Shuning uchun bu narsalarda nihoyatda bir ehtiyot bo'lish kerakki, to'ng'iz terisi odam terisi oshlansa ham harom. Endi hozir biz bu yerda to'ng'iz so'lagi to'g'risida gapiryapmiz. O'shini yoritib beryapman-da hozir oshqozonimizni bezida. Nima? Insulin. Hozir bunday qaraydigan biz hammasi insulin. Ha, sahr, insulin. Bu oshqozonimizni bezing. Sahr nimadan kelib chiqyapti? Aytganmiz 80% beldan. Tinka deymiz mana mash edi. Ha, tinka abrabotka qilib turib bizga. Qonda abrabotka qilib beradigan joyi. Biz jigarda o'tgan narsa qon tayyor deyishligimiz noto'g'ri bo'ladi. Jigar abrabotka qildimi, tinkaga uzatdi. Tinka uni kichkinagina tomir bilan bo'lsa ham shunaqangi bir holat qiladiki, unga ishlov beriladi. Abrabotka bo'ladi, qon pishadi. Keyin haligi narsa hujayralarga ketadi, kataylarga. Tushuntirdimmi? Pishadi. Bu masalan, hozirgi kunda o'rigida, gilosida, uni buni solib turib bankani yopib qo'yadigan bo'lsangiz, pichadan keyin achiydi. Nima qilish kerak? Suvni ham quydik, bankani ham bekitdik, achiydi. Nima qilish kerak? Abrabotka qilish kerak. Nimada abrabotka qiladi? Hamma biladi, o'tda, ha, bilasizlar. Xolasiz suvni ichida solib qaynating. Xolasiz o'zini qaynating. Xolasiz shunday ishlaydi. Abrabotka bo'lmasa bo'lmaydi. Odamning qonini oldi suyagimiz. Bu yerlardan mana shunday ketdi qovurg'alar deymiz-da, kelib turib shunday qadalishligi. Ular hammasi nimish bajaradi.
bu faqat insonni gavdasini tutib turadimi, qovurg'i atsa yo'q. Buni yana bitta vazifasi qon davra bo'tgan qilib berishdi. Juda katta hissa qo'shadi bu qovurg'alarimiz. Endi buni qarang. Bu orqa tomonga ulanyapti-da. Endi orqa tomondagi beldagi olingan shikast nima qiladi desa, bu masalan qonni tozalab sistemani zo'r qilib beryaptimi? Orqa tomonda emas, qonni buzib suyakda bo'layotgan ishlar. Qonni buzib sistemamizda buzilishlar, funksional buzilishlarga sabab bo'lib qo'yadi. Tushuntiraldimi? Bel shikasti deymiz asosan bo'yinda jigar, orqa miyadan to dumg'azagacha bo'lgan shikastlarimiz 80% sahr shundan kelib chiqadi. Betdagi suyakdagi buzilishni evaziga nima bo'ladi? Oshqozon osti bezida buzilish bo'ladi. Shuni evaziga chiqadigan mikroorganizmlar yo'qolib qoladi. Tushuntiraldimi? Bo'ldi, yo'qolib qolyapti. Mikroorganizmlarimiz qirilib ketyapti. O'rniga chiqmayapti. Keyin shun bilan nima deymiz? Sahr deymiz. Qandli diabet. Nimaga? Qandni joyiga oladigan organizmlar ishlamay qolyapti. Endi 80% beldan bo'lsa, 20% miya sistemadan oshqozon osti bezi boshqaruviga, keyin oshqozon osti bezini ma'lum bir shikast. Qattiq udar, avariya bo'lishlik, ashqaqangi bir holatlar bilan 20% shunga. Endi biz oshqozon osti bezini, xudo xolasa, vojib sunnatlar bilan chiroyli holatlarda qiladigan bo'lsak, davolaydigan bo'lsak, xudo xolasa Alloh buyurdi, Alloh qaytardi asosida. Hech qanchaga qolmasdan orqa tomonga o'tasan. Hech qanchaga qolmasdan xudo xolasa natijani olib turaveramiz. Tushuntiraldimi? Natija yo'q, bu yerda mana dunyoga chiqib qolasiz. Yo'q. O'tiringan shu vaqt. Natija o'ta nihoyatda bir yuqori darajada bo'ladi. Tushuntiraldimi? Oshqozon osti bezini vojib sunnatlar bilan davolanishlikda xudo xolasi o'ta yuqori darajada. O'shuning uchun sahr bo'pti deydigan bo'lsa nima qilinadi? Darrov insulinga o'tkazib qo'yishlik emas, cho'chqani so'layiga. Tushuntiraldimi? Biz buni albatta chiroyli holatlarda bil. Nima deb qo'yishadi? Qo'rquvdan bo'pti, vahimadan bo'pti, cho'chib ketgan ekan bo'pti deydi. Yo'q, orqa miya turba miya bo'lganligi uchun o'tta orqasidan birov kelayotgandek shikasti bo'lsa-da, vahima shunaqangi holatlar bo'laveradi. Bunda nima qilishlik kerak desa, vojib sunnatlardan biz o'shalarga berganmiz ma'lumot, hozir vaqtimiz oz, uni berolmaymiz. O'sha bergan ma'lumotlarimizga kirib, xudo xolasa foydalaniladi. O'sha sahr degan kasalliklardan ham bemalol 100%ga 100% chiqib ketaveradi. Tushuntiraldimi? Shuning uchun bel obrabotkasi bilan 80%ga, miya oshqozon osti bezini obrabotkasi bilan xudo xolasa 100% yaxshi bo'ladi. Albatta, vojib sunnatlarda tinni holatlarda foydalaniladi. Xudo xolasa natija o'ta yuqori bo'ladi. Tushuntiraldimmi? Oshqozon osti bezi Alloh taoloni siz bilan bizga bergan juda katta ne'matdir. Unga tiq tekizdirib, unga biri boshqa bir narsalar bilan harakat qilaman, yo bo'lmasam haligi aytganimizdek tabiblik kasb qilishlik noto'g'riligini aytib o'tdik-a. U aytibdi, bu aytibdi, manuni iste'mol, anoni iste'mol deb. U narsani battar holatlarga keltirib, o'lim holatlarigacha olib borsa, qiyomat kuni biz bunga ham javob beramiz. Chunki to'rtta narsadan javob berilmaginsa, qiyomat kuni insonning qadami siljimaydi. Bulardan bittasi nima desa, tanini nima bilan balolantirding deyapti. Shu savolga javob bermaginsa, qiyomat kuni oyoq siljimaydi. Demak, nima qilishlik kerak deyiladigan bo'lsa, bunda shunday holatki, vojib sunnatlardan inson foydalanadi. Xudo xohlasa, bu muammolardan oshqozon osti bezi muammosidan tiniq chiqib ketadi. Boshqa bilan harakat qilaman degan odam oxiri shu darajada bo'lib qoladiki, bu narsa gangrena, qo'l oyoqlar nimaga? Oshqozon osti bezi ishlamayapti. Oxiri haligi insulinni ham ish bermay qoldi. Nima bo'lsa, cho'kindi bo'ladi qo'l oyoq uchlari. Nima bo'ladi desa, endi betlar chirish boshlanadi. Qo'l oyoq uchlarini kesib olishga to'g'ri keladi. O'shuning uchun vojib sunnatdan tiniq foydalan, yaxshi bo'l. Ham vaqtingni yut, ham umringni, salomatligingni yutib olgin, ham ajr savobli bo'lgin,
o'lim holating xudo xolasi iymon bilan bo'lsang, ham oxiratingni yutib olyapsan. Qarang, naqadar go'zal ash-shafiyuni aytganidan foydalanish. Tabib hozirda aytganini qilishlik farz ayn hisoblanadi davolanish masalalari. Tushuntirdimmi? Namoz qanaqa? Farz, a? Roza farz, a? Yo, namozni undamda qilib qo'yaver, yomda qilib qo'yaversam, bu kofir deysizlar. To'g'rimi? Yo'q, namozni Alloh buyurdi. Alloh qanday buyurgan bo'lsa, xuddi shunday qilamiz, itoatmas ibodat bo'ladi. Qalba mehr berib. Endi farz bo'lyapti. Farz ayn Allohni aytganini qilishdi. Hozirgi kunda farz ayndan chiqib ketgan odamlar. Bor doktorga deyapti, doktor opa, doktor opaganlar, islom shunoslari. Ha, nima? Borlarga deyapti, Qur'on o'qisa yaxshi bo'lib qolamiz deyapti. Asal bilan qancha odam o'ldi? Bor deyapti. Doktorga bor deyapti. Qaray, bu nima bu? Bu sharmandagarchilik. Islomni oldin tushun, vojib sunnat nimaligini tushun, davolanish usubiyati nimaligini tushun. Bu biznesmi, biznes emas? Yo'q. Oldin bu narsalarni tushunib olish. Keyin o'shinga qarab yechim berish kerak. Bitta narsada jonimiz bitta. Oladigan bo'lsa ham Alloh taoloning o'zi oladi. Lekin haq baribir chiqib, insoniyat yengillikka chiqmasa ekan ishimiz chataq. Ham dunyoni yutqizamiz, ham oxiratni yutqizamiz. Tushuntirdimmi? Davolanishda tabib hozir aytgani qilinadi, vojib sunnatlarga o'tilinadi, xudo xolasi ikki dunyo saodat. Tabib hozir Alloh taoloning o'zi. Savollar bo'lsa beringlar, bu gapirsak hali ko'p gapirishga to'g'ri keladi. Bormi savollar? Bering tez, oshqozon ostida. Shunga taalluqli bo'lsa bering, bo'lmasam yo'q. Bormi savollar? Tushunarli bo'ldi. Opajonlar tushunarlimi? Ayollar tomon. Pardon, aha. Ay, yaxshi, tushunarli bo'lsa yakun qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi.